Jumboqning javobi quyidagicha. Bizning masalamizda hozir 5 nafar o'quvchi berilgan va ularning ismi quyidagicha. Bobur, Qodir, Shokir, Sobir va Zokir. Ular qandaydir tartibda joylashgan, hozir shuni aniqlab olamiz. Masala shartda aytilyaptiki, Bobur Qodirning chap tarafida turibdi. Demak, Qodirni mana bu yerda belgilab oladigan bo'lsak, Qodirning chap tarafida Bobur turibdi. Va shu bilan birga aytilyaptiki, Bobur Shokirning chap tarafida emas. Demak, Shokirning qaysi tomonda bo'ladi? Tabiiyki, o'ng tomonda bo'ladi. Demak, Shokirning o'ng tomonida Bobur turgan bo'lsa, demak, biz Shokirni mana bu yerda joylashtirishimiz kerak bo'ladi. Endi aytilyaptiki, Zokir Shokirning chap tarafida turmaganiga qaramasdan deyilyapti. Demak, Shokirning chap tarafida Zokir turmabdi. Demak, Shokirning qaysi tomonda bo'ladi? Zokir o'ng tomonda bo'ladi. Demak, Zokir mana bu yerda. Zokir turibdi. Shu bilan birga Zokir Qodir va Sobirning orasida turibdi deyilyapti. Demak, bu yerda Zokir bo'ladigan bo'lsa, Zokirdan keyin Sobir turish kerak bo'ladi. Shundagina Zokir Qodir va Sobirning orasida joylashgan bo'ladi. Demak, bolalar Shokir, Bobur, Qodir, Zokir va Sobir ketma-ketlikda joylashilgan ekan. Masalada so'ralishicha, o'ngdan boshlab 4-chi o'rinda kim turibdi deyilyapti. Demak, o'ngdan boshlab sanaymiz. 1, 2, 3, 4. Demak, o'ngdan boshlab sanaganda 4-chi o'rinda Bobur joylashgan ekan. Masalaning to'g'ri javobi Bobur.